Hammang menikisanlar. 50 yillik qo'shnichiligimizni tiqmagin. Tiqamanmi, tiqmaymanmi, o'zimni yerimga tiqaman. Bu joy meni joyim. Man qoziq qoqtirganman shaga, значит, bu yer maniki bo'ladi. Qoziq qoqsang, solig'ini men to'layapman. Bu yer meni yerim. Mani yerim bo'ladi, shundaymi? Sani yeringmi, mani yerimmi? Lekin bu mani yerim. Bu mani yerim. Eshitdingmi? Soliqlarni hamma yo'g'ini men to'layapman. Bu mani yerim. Mani yerim deyapman senga. Qara, bu yer menga kerak. Sizga kerak bo'lsa, menga ham kerak bu yer. Meni ikkita o'g'lim bor, tushunyapsanmi? Ikkita. Otam meros qoldirib ketgan, singlimga ham, opamga ham bermayman bu yerni. Tushunyapsizmi, aka? Tushunish xohlamayman. Tamom, meniki bu yer. Meniki. Meniki. Bu yerlar meniki. Meniki dedimmi? Meniki bo'ladi yer. Meniki bu yer. Doim meniki bo'lib kelgan bu yer. Boja boja bo'lamiz, voy doda. Ha, boja. Boja, vaqtida keldingiz. Buni yerlarimga bahor keldi. Nimadirlar ikkita rejalashtirib. To'xtang, to'xtang. Qanaqasiga bu yerlar sizga o'tib ketdi hozir? E, axir Kobrani suyukli kuyov bo'lgandan keyin bu yerlar meniki bo'ladi. Aka, Kobrani suyukli kuyov siz bo'lsangiz, qaynotamni hajga jo'natgan man bo'laman. O, Uqdimi? boja, qaynotani men ham jo'natganman. Yo'qamdan tushundingizmi? ushlamang. Bu yer maniki. Yer meniki. Hey, hey, hey odamlar. Hammang menikisanlar.